Deputatni xalq saylaydi. Xalq ishonch bildiradi. Shu bois ham xalq dardini avvalo deputat tenglashi, yurt odamlarining dardi bilan hamnafas bo'lishi kerak. Buni Toshkent shahar Shayxontohur tumani xalq deputatlari kengashiga saylangan deputat Ubayev Lutfulla Xayrullayev faoliyati misolida ko'ramiz. Ma'lumki, gematologiya va qon quyish ilmiy tekshirish institutida davolanayotgan bemorlar alohida ahamiyatga ega. Chunki so'nggi yillarda mazkur yo'nalishdagi kasalliklar ortidan aziyat chekayotganlar talaygina. Tabiiyki, bu kasalliklar bilan kurashish uchun kerak bo'ladigan dori-darmonlar qimmatligi sabab erishilayotgan natijalarning ko'rsatkichlari ijobiy emas. Biroq bugun mazkur bemorlarga yordam qo'lini cho'zish tom ma'noda harakatga aylanib boryapti. Bu jarayonda deputatlarning ham faollashuvi e'tiborga molik. Kun.uz ijodiy guruhi Toshkent shahar Shayxontohur tuman xalq deputatlari kengashiga saylangan deputat Ubayev Lutfulla Xayrullayevichning amaliy yordami bilan homiylik asosida dori-darmon bilan ta'minlanayotgan bemorlar bilan bo'lib o'tgan muloqotda ishtirok etdi. Sizlar bizani klinikaga, shifoxonaga tashrif buyurgandan keyin ba'zi birlar anchadan beri davolanadi, chunki bizani qon kasalliklar bir necha yillab davolashni talab qiladi. Shuning uchun bilasizlarki, bizda har xil homiylar bor. Homiylar shu bemorlarga yordam beramiz deb kelishadi va ko'pincha o'sha bolalarga bo'lsa, bolalar bo'limida o'sha yotgan jajji bolachalarga yordam bering degan ma'noda kelishadi. Kimdir mablag' bilan, kimdir bir oziq-ovqat bilan, kimdir kiyim-kechak, o'yinchoq va hokazo. Ya'ni shunaqa-naqalar borki, bolalar kasb-hunar kollejida o'qiydigan, litseyda o'qiydigan bolalar o'zini qo'li bilan yasagan yoki san'at asarlari, to'g'rimi? Yoki bir konsertlarni kelib qilishadiki, shu yerdagi bolalarni ozgina bo'lsa ham nafasini, ruhini ko'taraylik degan ma'noda yordam berishga. Bu o'zbek xalqining juda yaxshi odati. Shunaqalarda men aytib o'taman, masalan, sayyot.com degan shunaqa bir ijod guruhi bor. Bular bir necha yil, 5-6 yildan beri bizga yordam berishadi. Bular har oyi birinchi jumasida donorlik kuni aksiyalarini o'tkazishadi. Qon topshirib, shu bemorlar uchun va yig'ilgan mablag'lar bilan kelib, bemorlarga dori-darmon olib berishadi. Va mana bir necha oydan boshlandi Kun.uz tahririyati a'zolari ham mana shunaqa aksiyalar o'tkazishyapti. Taslim bo'lmadigan aksiya, ya'ni bemorlarni shu nima deydi, poddershka qilish maqsadida shu bemorlarni yo'q, ularni ota-onasi, yaqinlariga kasallikka taslim bo'lmaydi. Kasallikka qarshi kurashish kerak, biz ham yordam beramiz deb shunaqa aksiya tashkil qilishyapti. O'sha anaqa saytda e'lon qilingan, mablag' yig'ib mana sizlarga, bemorlarga tarqatilyapti. Va mana shunaqa yaxshi odatlarga mana bizani deputatlar ham qo'shilishyapti. Deputatimiz Ubayev Lutfulla Xayrullayevich Shayxontohur tumanidan xalq deputatlari shular kelib maslahatlashildi-da, oxiri bizani hisob raqamimizga pul o'tkazib berildi va mana shu mablag' hisobiga biz dori olib sizlarga undan keyincha tarqatdik. Mana shuni bir yig'ilishini, bir sizlar bilan tanishish, bir fikringizni olish maqsadida kelganlar. Men prosta ikki og'iz aytib qo'ymoqchi edim, shu bizani bo'limimizda juda ham og'ir bo'lib, juda har xil kasallar yotishini mamashalarimiz ham biladi, administratsiya ham biladi. Raznoshorstni kasallar yotardi. Biri aplaziya, biri ITP, biri gemolitika, biri vaskulit. Shunga shularni ichidan biri tuzaladigan, biri tuzalmaydigan bemorlarimiz bor. Shunga qaramasdan mamashalarimizga katta sabr tilardim. Xudo xolisi, hamma narsa Allohning qo'lida. Allohning marhamati bilan hammaga yordam berishga tayyormiz. Bizning maqsadimiz shu bolalarga imkon qadar yordam berish va shu vazifani bajarib olamiz deb
o'ylayman. Administratsiya tarafiga ham katta minnatdorchilik, deputatimizga ham juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Davlat tarafdan ancha ko'p dorilar berilyapti. Mana oktagon olgan kasallarimiz bor. Mana Halimjonova oktagon oldilar, Ismoilova oktagon oldilar, mana Ismoilova hammaga doza-dozada, gram-gramda shu narsalar berilyapti. Как раз shu dorini yoniga shu kerakli dorilarni kasal har xil bo'lganligi uchun ham qon to'xtatadigan, ham qonni oqsilini ko'taradigan, ham antibiotik, ham nima deydi, gemostatikiy taraflama yordam beradigan uch barcha xil dori yozib bergan edim. Shu dorini bizga yordam tarzida olib berishdi. Shu hamma dori kasallarning qo'liga berildi. Ancha nima deydi, juda katta yordam bo'ldi deb o'ylayman. Andrey Nagyjambiz, men bugun 5-chi kun shu dorlar uchun katta rahmat deyman. Bu xolamni Andreyanda gemorrajik vaskulit deb davolashgan oldin bo'lsinurch, bu absolyutno boshqa tashxis. Bizga kelganimizda ko'mikda analiz olib, podjoshkada analiz olib, boshqa diagnoz qo'yib, boshqa tashxisni tushuntirib, hammasini aytib, xolamlarga ham tushuntirib, shu oktagon degan dorini berib, yoniga yordam berilganda sinon, kontrikal, trimin degan dorilarni berib, yordam berdi. Avvalambor, rahmat sizlarga, mana biz kecha keldik bu yerga. Anjonda mashaqa yordam bo'larkan deb rosa katta sizlar bo'lar yaxshi gapirishdi. Asho orqali mana keldik. Kecha kelishimizga mana ancha yordamlar bo'ldi. Lekin hali yaxshidaqa sponsorlar bo'larkan, katta yaxshi qo'llarni, qimmat qo'llarni ham berilarkan deb sizlarga suyanib keldik. Sizlarga Alloh rozi bo'lsin, rahmat, omadlaringiz bo'lsa hamisha. Kelishimizga mana yaxshi qarashib, shukr bu qo'llarni qilishdi. Sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar, rahmat. Yana kim? Avvalo assalomu alaykum. Xorazmdan kelganmiz. Nabiram Ekmal Ikromov. Og'ir ahvolda kelgan bu yerga. Qon ketish bilan. Tishidan, burnidan. Hozir yaxshi. Sizlarga rahmat. Hammalarga sog' bo'linglar. Dunyo turguncha turinglar deb qolaman. Avvalambor assalomu alaykum. Biz Samarqanddan kelganmiz. Biz bir marta yotib chiqgan edik, ancha yaxshi bo'lgan. Endi bu ikkinchi marta kelyapmiz. Bizga ham shu oktagon, shu dori darmonlardan berishdi. Shuning uchun katta rahmat demoqchiman. Bolam ancha sog'ayib qolgan. Ilohim sizlarga sog'lik, salomatlik. Shunaqa omad yor bo'lsin sizlarga. Katta rahmat sizlarga. Komillarga kattakon rahmat aytaman. Sermen berdi, dissenon berdi, burni qonaydi. Yaxshi hozir ahvolda. Nazarga tutgan kattakon rahmat aytamiz. Hammalaringizga rahmat. Rahmat. Shu yerda o'tirganlaringizga mo'ylan bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin, shu yerdagi bolalar sog'-salomat uylariga omon bo'lib ketsin. Homiylar. Shoxon Tohir tuman xalq deputatlari kengashiga Ubayev Lutfulla Xayrullayevich deputat qilib saylanganlaridan keyin birinchilardan bo'lib o'sha deputatlik davrida qilinish kerak bo'lgan asosiy vazifalarni, chora-tadbirlarni ishlab chiqdilar. Birinchi navbatda doimiy faoliyat yurg'izish uchun juda grammatni o'sha xalq ichida o'sgan, xalq problemasi bilan, muammolari bilan bevosita tanish bo'lgan ishchi guruh tuzdilar. Ishchi guruhi asosiy vazifasi ular bilan bir vaqtda o'zida keng hamrovli tadbirlarni o'tkazish, xususan aholining muammosini o'rganib, uni tezkorlik bilan hal qilish, yumushini osonlashtirish bo'yicha tadbirlarni jadallashtirish bo'ldi. Shu navbatda aholining sog'lig'ini saqlash masalasi ham bizda asosiy konsepsiyalarimizdan bittasi bo'lib hisoblanib turadi. Shu tadbirlarni ijrosi jarayonida institutdan murojaat kelib tushdi, ya'ni gematologiya va qon quyish ilmiy tekshirish institutidan. Bu yerda o'sha juda bir og'ir kasallarning mavjudligi, haqiqatan o'sha bir moddiy mablag'ga yoki bo'lmasa ijtimoiy himoyaga muhtoj kasallik ko'pligi ma'lum qilingandan keyin biz tezkorlik bilan bunga reaksiya qildik. Natijada uyushtirildi, ular bir murojaat qildi, deputatimiz tomonidan homiylik jarayonlari tashkillashtirib, ularga ozgina bo'lsa ham yordam qilishga erishildi. Endi hozir institutga chaqirishgan ekan, ya'ni juda xursand bo'ldik. Haqiqatda bemorlar
ko'rsatilgan yordamdan juda ham minnatdor. Chunki har xil dard bilan, har xil sharoitdagi kasallar bo'lgan ekan, ular o'zini o'tgan bayram bilan tabriklarini aytishdi. Bizni bundan keyingi qilmoqchi bo'lgan tadbirlarimizga, qilmoqchi bo'lgan ishlarimizga omadlar tilashdi. Bundan biz juda xursand bo'ldik. Albatta, bundan keyin bu tabriklardan, aholining bu niyatlaridan odam ilhomlanadi. Bu oxirgisi ham bo'lmaydi. Biz buni tashkillashtirishda hech ham charchamaymiz. Guvohi bo'lganingizdek, xayrli ishlarda musobaqa bo'lmoqda. Aytish kerakki, barchamizning yagona maqsadimiz xalqni rozi qilish. Shu fursatdan foydalanib, shu kabi xayrli ishlarga boshqa mutasaddilarni ham chorlab qolamiz. Saxovatpesha insonlar, tadbirkorlarni hamkorlikka chaqiramiz. Zero, ertangi kun uchun hammamiz mas'ulmiz.